Joriy yilgi kuz mavsumi anchayin salqin keldi. Havo harorati kun sayin pasayib boryapti. Shu bois ko'p qavatli uylarga issiqlik ham har yilgidan ertaroq berildi bu safar. Jumladan Navoiy viloyat hokimining farmoyishi bilan Navoiy shahrida 17-oktyabrdan isitish mavsumiga o'tish belgilangan ekan. Ammo shahardagi ayrim ko'p qavatli uylarda yashovchilarning bu borada e'tirozlari bor. Muxbirimiz bunga oydinlik kiritadi. Qish g'amini yozda yedigan hikmat ham bejiz aytilmagan. Navoiy viloyat issiqlik manbai davlat unitar korxonasi mas'ullari bu naqlni esdan chiqarishgan shekilli. Shu bois bugun Navoiy shahridagi mavjud 554 ta ko'p qavatli uydan 200 dan ortig'iga issiqlik berilmayapti. Bu holat esa aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Ayniqsa shu yil meni kasallik vaqtida bu issiqlik bermasligi bola chaqalarimiz, nevaralarimiz bilan birga turamiz. Meni ko'p nevaralarim hozir ham yo'tal bo'lib yotdi. Maktabga borayotganlarda ham kelishga ham kutib o'tiramiz bir nimani olib kelmasin deb. Yil hammaga ma'lum qo'rqinchli. Qarigan chaqda albatta bizlar hozir kasal bo'lishdan o'zingizga ma'lum hamma qo'rqadi. Shunga qaramasdan mana shu sovuq uyda o'zingiz ko'rib o'tiribsiz uyda temperatura. 10 gradus tashqaridan ham hozir bizlar uyimiz salqin. Tashqariga chiqsangiz hozir garda issiqroq bizlar uyga nisbatan. Mana shirkatga o'tdi-da, shirkatni boshlanishi shu bo'lsa bilmadim oxiri nima bo'ladi. Issiqlik berishmadi hali. O'zi eshitishimiz bo'yicha boshqa joylarga berishibdi. Lekin bizaga hali bermay, yosh bolalarimiz bor. Issiqlik berishsa yaxshi bo'lardi. Hali hech qayerga murojaat qilmadik. Endi vaqti bilan o'zlari bersa kerak deb kutib yurgandik. Bugun shaharning ayrim ko'chalarida gaz quvurlarini ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Jarayonda eski quvurlar yangisiga almashtirilyapti. Xo'sh, nima uchun mazkur harakat qish eshik qoqishiga bir qadam qolganida amalga oshirilyapti? Ta'mirlash ishlari nega kechikdi? Pandemiya sababli turbalarimiz, materiallarimiz sal kechikkanligi sababli mukammal ta'mir ishlari ozgina kechiktirildi. Shuning uchun ham Navoiy shahri aholisiga issiqlik ta'minoti ya'ni issiqlik energiyasi yetkazilishi ozgina kechiktirildi. Shahar to'liq issiqlik manbayiga qachon ega bo'ladi? Mana yaqin orada hozir olib borayotgan ishlarimiz, ya'ni G'alaba va Memorlar ko'chasi kesishmasida, Memorlar ko'chasida va Navoiy va Memorlar ko'chasi kesishmasida mukammal ta'mir ishlari olib borilmoqda. Mana shu mukammal ta'mir ishlari yakuniga yetganidan so'ng shahar to'liq issiqlik energiyasi bilan ta'minlanadi. Hechdan ko'ra kech bo'lsa-da, aholi xonadonlarini isitishga harakat qilinayotgani yaxshi. Ammo mutasaddining gapidan ayonki, ta'mirlash ishlari qachon tugallanib, xonadonlarga qachon issiqlik kirib borishi hali aniq emas. Tabiat esa kutib turmaydi. Xususan, mazkur hafta o'rtasida yurtimizga shimoldan sovuq havo kirib kelgani aholini bezovta qilmoqda. Afsuski, tasvirda ko'rib turganingizdek, ta'mirlash ishlari ham maqtagulik darajada jadallik bilan olib borilmayapti.